Aynan hozir sizning hayotingizda nima sodir bo'layotgan bo'lsa bilingki, demak xayrlisi shu ekan. Robbim o'z bandalariga juda ham mehribon. U hech qachon hech bir bandasiga zulm qilmaydi. Hatto bizning boshimizga dard, musibatlarni ham bizning foydamiz uchungina bizga yuboradi. Sog'liqni qadriga yetishimiz uchun bir muddat xastalikni, boylikni qadriga yetishimiz uchun faqirlikni, sevganlarimizni qadriga yetishimiz uchun esa biroz yolg'izlikni ta'mini totib ko'rishga to'g'ri keladi. Ba'zan biz o'zimiz bo'lishga loyiq bo'lmagan joylarda bo'lamiz. Loyiq bo'lgan joyimizning qadriga yetishimiz uchun. Gohida bizni qadrlamaydigan insonlar bilan sinalamiz. Toki bizni qadrlaydiganlarni ajratib olib, ularni qadriga yetishimiz uchun. Bizning boshimizga kelgan har neda Allohning hikmati bor.